Dadam degan bormi? Onam degan bormi? Hozir telefon qilsangiz o'sha kontaktga ko'taradi. O'sha kontaktdan telefon bo'lsa ko'tarasiz. Chunki bor. Bir kun boshimizga shundoq kun keladi, o'sha kontaktni umrimizni oxirgi nafasigacha kutamiz. Dadam degan kontaktdan telefon bo'lmaydi, onam degan kontaktdan telefon kelmaydi. Erta-yu kech qayta-qayta qiling, agar o'sha kontaktga telefoningiz tushsa, tushmaydi. Shundoq ekan, bularni qadrini bugun biling, bugun yeting qadriga. Shuncha paytgacha ularga yetarlidan oshiq mashaqqatlarni oldilariga ko'ndalang qo'yib qo'ydik. Bugun otamiz bemormi? Bugun onamiz bemormi? Ularni bemor qilgan siz bilan men. Siz bilan men, boshqa hech kim emas. Farzandlar shundoq bo'ladilarki,